Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Men To'raxonim Jamshid, Registon o'quv markazi Chilonzor filiali ingliz tili fani o'qituvchisi bo'laman. Hurmatli o'quvchilar, bugun sizlar bilan Davlat test markazi tomonidan taqdim etilgan, ya'ni aynan bu yil imtihonlarda tushish ehtimoli katta bo'lgan DTM testlarini ko'rib chiqamiz. Agar sizlar tayyor bo'lsanglar, boshladik. Birinchi testimizga o'tib beramiz. Demak, bu take question. Take question qoidasini biz juda ham yaxshi bilamiz, ya'ni bo'lishli gapimizga biz inkor tasdiq beramiz. Inkor, ya'ni bo'lishsiz gapimizga biz bo'lishli tasdiq beramiz. Demak, minus bo'lsa bu plus, plus bo'lsa minus ekan. Demak, there is no reason to worry about this interview. Ya'ni bu interview haqida xavotir olishga hech qanaqa asos yo'q deyilyapti. Demak, biz bilamiz, no so'zimiz gapimizga minus beradi, ya'ni inkor. Biz inkor bo'lgandan keyin biz bu yerda bo'lishida berishimiz kerak. Ya'ni qay zamon bo'lsa o'sha zamonni yordamchi bilan berishimiz kerak. Ya'ni bu yerda to be turibdi is, demak biz is da qaytarishimiz kerak. Demak, no gapimizni inkor qilyapti, demak biz darakda berishimiz kerak. To'g'ri javob A bo'ladi. İkinci testimizga o'tib beramiz. Sam Lizani xohlabdi, unga ergashini. Kimga? Samga. Ya'ni biz samga biz olmosh berishimiz kerak, to'ldiruvchi olmosh. Zay degan ular, she degan u, s I men, him unga degan. Demak, samga ergashdi degani bu D javob, ya'ni him to'ldiruvchi olmosh to'g'ri keladi. D javob to'g'ri bo'ladi. Uchinchi testimizga o'tib beramiz. Wishli gaplarni juda ham yaxshi bilamiz. Wishli gaplarda demak, hammasi norial bo'ladi. Ya'ni present wish uchun biz past simple ishlatamiz. Past wish uchun past perfect va shikoyatda biz would ishlatardik wishli gaplarda. Demak, wishli gaplarda future va present zamonlari ishlatilmaydi. Demak, A variantni chiqarib tashlaymiz. Hozir aytdim, future zamon ishlatilmaydi. B dagi study present zamonlari ham ishlatilmaydi. Aynan C dagi present perfect, ya'ni present zamonlar umuman ishlatilmaydi. Demak, aynan bu yerda qaniydi men ingliz tili imtihonimga qattiqroq o'qiganimda men juda ham yomon ball olmasdim va ota-onam mendan xafa bo'lmasdi deyilyapti. Demak, bu o'tgan zamondagi wish, o'tgan zamondagi wish uchun biz past perfect ishlatardik. Aynan D javob to'g'ri bo'ladi. To'rtinchisiga, demak, aniq artiklni ishlatish va ishlatmaslik holatlaridan test tushgan. Demak, biz biron bir predmetni yoki biron bir insonni ikkinchi marta qayta tilga olsak, biz Z artiklini ishlatardik. Misol uchun men kitob sotib oldim desam, birinchi martada demak ishlatayapman, artikl ishlatmayman. Ikkinchi marta qayta takrorlaganimda z bilan ishlataman, chunki u biz uchun aniq bo'ladi. Demak, do you remember my sister Sonia? Singlim Sonia'ni eslaysanmi? Demak, one aynan Sonia'ni ikkinchi marta, ya'ni bir xil Sonia demasdan ikkinchi marta takrorlanyapti. Aynan boshqacha usul bilan ikkinchi marta takrorlanganligi uchun the one deyman. The one who has always been afraid of spiders. Ya'ni spiders ko'payda bo'lganligi uchun z artikl ishlatmaymiz. Demak, to'g'ri javobimiz S javob bo'ladi. 5-chi testimizga o'tib beramiz. Demak, it's about time. Allaqachon vaqti bo'lib ketdi seni vazifalarni bajarishingni. Biz bilamiz exercise, ya'ni homework, exercise bajarish, homework qilish degan ma'noda aynan do ishlatiladi. Do homework, do exercise. Make homework ishlatilmaydi. Demak, create, fill homework ham bo'lmaydi. Demak, A variantimizni ham, C variantimizni ham, D variantimizni chiqarib tashlaymiz. Do'ni o'tgan zamon did. Demak, did some exercise bo'ladi. To'g'ri javob B bo'ladi. 6-chi testimizga o'tib beramiz. Demak, some bilan any ishlatilish farqi. Some bu darak gapda, any so'roq inkor gapda. Demak, Lobar asked me for some money, chunki gapimiz darak gap. Lobar mendan so'radi biroz pul, biroq but I had not. Demak, not bu inkor, inkor gapda biz any ishlatamiz. Demak, to'g'ri javob A bo'ladi. Some any. 7-chi testimizga o'tib beramiz. 7-chi testimizda demak, indirect, ya'ni direct speechimizda indirect speechimizga, ya'ni ko'chirma gapdan o'zlashtirma gapga o'zgartirayotgan paytimizda, ya'ni ko'chirma gapimizdagi so'roq gap o'zlashtirma gapga darak gap o'tadi. Demak, George undan so'radi, aynan u kitoblarni qayerdan olganligini, ya'ni bu biz ko'chirma gapimizda o'zlashtirma gapga o'zgartirdik va darak gap qo'yardik. To'g'ri javob C bo'ladi. Where he would get the book from, aynan where would he emas, where he would, ya'ni C javob to'g'ri bo'lar ekan. 8-chi testimizga o'tib beramiz. 8-chi testimiz, demak, bu see someone do, see someone doing, ya'ni participle sifatdosh modusi bo'yicha edi. Demak, biz bilamiz, see, notice, hear, listen to, smell, taste va shu kabi fe'llarimizdan keyin object kelardi va biz fe'lni ing shaklini ishlatardik yoki fe'lni birinchi shaklini ishlatardik. Aynan bu fe'lni ing shaklini ishlatsak, demak, ish harakatni ma'lum bir qismini see bo'lsa ko'rmoq bo'ladi, hear bo'lsa eshitmoq bo'ladi. Lekin biz fe'limizni birinchi shakli bo'lsa, uni to'liq eshitgan yoki to'liq ko'rgan bo'ladi. Demak, bu yerda ham I heard him make a speech last month. Ya'ni men uni eshitdim o'tgan oy to'liq deyapti nutq so'zlaganini. Bu juda ham ajoyib deyapti. Demak, here'dan keyin biz bilamiz object va fe'l birinchi shaklda keladi. To'g'ri javob C javob bo'ladi. 9-chi testimizga o'tib beramiz. Demak, Mark has been. Demak, present perfect. Present perfectda biz bilamiz for bilan since ishlatiladi. Demak, for bilan since farqi, for bu muddatlar uchun ishlatiladi, since aniq vaqtlar uchun ishlatiladi. Ya'ni dushanba biz uchun aniq vaqt, ya'ni dushanbadan beri desak, demak aniq bir muddat tushuniladi. Demak,
Mark has been ill since Monday. Yani düşünmeden beri kasal degan ma'noda doğru cevap A bo'ladi. 13 testimizga o'tib beramiz. Your mother sacrificed her life to raise you. Ya'ni sizni onangiz jonini qurbon qilgan sizni yuqori darajaga olib chiqish uchun. You should be grateful to her. Ya'ni siz undan minnatdor bo'lishingiz kerak degan ma'noda aynan maslahat beryapti. Biz maslahatda shudni ishlatardik. B javobimiz to'g'ri bo'ladi. A javobimiz xatoligi O to bilan kelish kerak. C javobimizda siz onangizdan minnatdor bo'lmasligingiz kerak deb shart taqiq qo'yapti bizga. U xato. Yuga has to bo'lmaydi. D variantimizdan chiqib ketadi. To'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. 11-chi testimizga qaraymiz. Demak, 11-chi testimiz soat 11 bo'lgan. Demak, to'g'ri javob D bo'ladi. 12-chi testimizga o'tib beramiz. Demak, the city is quite large. Ya'ni bu yerda sifatlan darajalari ketyapti. Sifatlanish darajasi bor, oddiy qiyosiy orttirma. Demak, oddiy daraja hech qanaqa qo'shimcha qo'shilmagan, ya'ni hech qanaqa taqqoslanish ham, orttirilish ham bo'lmaydi. Qiyosiy darajada ikkita narsani bir-biridan taqqoslaganda ishlatiladi. Orttirma esa bittasini ikkinchisidan orttirib gapirganda ishlatardik. Aynan shahar bu yerda juda katta deyapti. Hech qanaqa orttirilmayapti, hech qanaqa taqqoslanmayapti. O'shuncha oddiy daraja ishlatamiz. Oddiy darajaning hech qanaqa qo'shimchasi yo'q dedim. Demak, to'g'ri javob A bo'ladi. 13-chi testimizga o'tib beramiz. Demak, SS, dekday kabi degan ma'noda ishlatiladi. The Thames is not as long as the Nile. Ya'ni Thames daryosi Nilga qarab Nildek deyapti, uzun emas ekan. Aynan as degan darajalarimiz bor edi. To'g'ri javob D bo'ladi. 14-chi testimizga o'tib beramiz. Birinchi savol tushunib olamiz. Which statement does not fit the picture? Ya'ni qaysi bir jumla aynan rasmga mos kelmaydi deyapti. Demak, biz aynan mos kelmaydigan topishimiz kerak edi. Two girls are sitting on the grass. Ya'ni ikkita qiz maysada o'tiribdi. Haqiqatan ham ikkita qiz maysada o'tiribdi. Bu to'g'ri javob. Buga qaraymiz. One boy is diving into the water. Diving degani cho'kmoq degani. Bitta bola suvda cho'kayotgan ekan. Aynan cho'kayotgan bola tasvirlanmaganligi uchun B javobimiz to'g'ri bo'ladi. C dagi aytayapti bitta bola daryoda ekan. Haqiqatan ham bitta bola daryoda. D da ikkita bola deyapti daryo yonida o'ynayapti. Haqiqatan ham ikkita bola daryo yonida o'ynayapti. Bitta to'g'ri javobimiz bizga B javobi. Ya'ni tekstga bu mos kelmaydi. 15-chi testimizga o'tib beramiz. Ya'ni oxirgi marta deyapti, siz seni olmaxoningni qachon ovqat berding, qachon ovqatlantirding degan ma'noda kelyapti. Aynan o'tmish haqida so'ralyapti. O'tmish haqida so'ralganda biz past simple ishlatardik. When did you last feed your hamster? Ya'ni to'g'ri javob C javob bo'ladi. 16-chi testimizga o'tib beramiz. Demak, The new National Music Conservatory in Tashkent opened its doors to the public. Ya'ni yangi hukumat musiqa konservatoriyasi Toshkentda deyapti ochilibdi va uning eshiklari har doim ochiq bo'lgan ekan, ya'ni rasmiy shaxslarga, ya'ni rasmiylarga. Demak, uning eshiklari, ya'ni Toshkentning eshiklari deganda, demak, its bo'lardi. Ya'ni doors bu yerda so'z turkum ot, demak, otdan oldin biz uning degan almashtirishimiz kerak. Aynan bu yerda it variant xato, chunki u bo'lib qolgan, biz u eshik deb ayta olmaymiz, uning eshiklari deyishimiz kerak. Its varianti to'g'ri bo'lishi kerak edi. Aynan biz uchun xato javob o'sha 3-chi, ya'ni D javob to'g'ri bo'ladi. 17-chi testimizga o'tib beramiz. Demak, bu kitob, this book will provide you with all the information you need. Ya'ni sizga kerak bo'lgan barcha informatsiya bilan sizni ta'minlaydi. Ya'ni produce bu ishlab chiqarmoq, provide ta'minlamoq, employ yollamoq, compete musobaqalashmoq. Demak, bu kitob sizni barcha kerakli informatsiya bilan, demak, ta'minlanar ekan. Demak, provide with ta'minlamoq bilan ta'minlamoq. To'g'ri javob B bo'ladi. 18-chi testimizga since ga qaraymiz. Demak, dan beri perfect zamonlarda ishlatiladi. Demak, itga have bo'lmaydi, B variant chiqarib tashlaymiz. Aynan D variant ham chiqarib tashlaymiz, chunki passiv bo'lib qolgan. Sevanant ham chiqarib tashlaymiz, chunki present simple da since ishlatilmaydi. To'g'ri javob A bo'ladi, present perfect continuous. Endi reading qismini o'qib, tarjima qilib, tahlil qilib, keyin savollarni ko'rib o'tamiz. Demak, reading e'tiborli bo'lamiz. Demak, Dear Malika, I have just got your letter with the picture of you riding a bike. From the smile on your face, I can tell how much fun you are having. I still remember when you could hardly ride a tricycle. Azizim Malika, men senga xat yozdim. Aynan xatda aynan seni velosiped haydalganing, ya'ni tasvirlangan. From the smile on your face, ya'ni yuzingdagi kulgudan shuni bilishim mumkinki, men bemalol ayta olaman, ya'ni sen qanaqa qilib vaqtingni juda ham bir zavqli o'tkazayotganingni. I still remember when you could hardly ride a tricycle. Ya'ni men hali ham eslayman, deyapti, sen arang deyapti tricycle'ni haydaganingni. Now here is some advice. Bro, hozir senga ba'zi maslahatlarim bor. I'm sure you are a good rider. Ya'ni ishonchim komil, sen juda ham yaxshi haydovchisan, but you may often fall off the bike. So please get yourself a helmet. Biroq sen velosipedni yiqilib tushish ehtimoling bor. So iltimos shuning uchun aynan
kaskı kiyib ol o'zingga. A helmet is a hard cap which is worn to protect your head from a head injury. Ya'ni kaska aynan juda ham bir qattiq predmet, ya'ni aynan sizni deyapti, juda ham bir xavfli bosh boshga zarar yetkazadigan ziyonlardan saqlaydigan, demak qattiq bir jism ekan. Wear a helmet when you ride a bike. Ya'ni aynan kaska kiyib yur, aynan velosiped haydayotgan paytingda. Wear it every time you ride. Ya'ni har doim har safar haydagan paytingda kiyib yur. I just don't want a bad fall to wipe that smile off your face. Ya'ni men umuman xohlamayman aynan yuzingdan kulgu arishini. When you come to visit me this summer, ya'ni sen bu yozda biznikiga tashrif buyurganingda, bring your bike, velosipedingni ham olib kel. I am planning to have a ride along the seaside with you. Ya'ni sen bilan men dengiz bo'ylab aynan velosiped haydashni tashkillashtirayman, rejalashtirayman. Do'sting Aisha. Mana tekstni tarjima qilib oldik. Endi savollarni bir-biriga ko'rib chiqamiz. Demak, 19-chi tekstimizga o'tib beramiz. Demak, according to the passage, what is Malika doing in the picture included in the letter to Aisha? Aynan Malika nima qilayotgani tasvirlangan aynan Aisha'ga yozilgan xatda. Biz tepada ko'rib o'tdik, aynan tepada aytgandiki, aynan uni velosiped haydilgani tasvirlangan. To'g'ri javob C javob bo'ladi. 20-chi testimizga o'tib beramiz. Parchaga ko'ra Aisha'ning maslahati shuni ko'rsatadiki, demak, ad aytayapti, u Malikani velosiped haydashni xohlamaydi. Yo'q, B aytayapti, u velosipeddan ko'ra mashina haydashni xohlar ekan, ya'ni undan. Yo'q. C aytayapti, u Malikani ko'p kulishni xohlamas ekan. Yo'q. D aytayapti, u Malikani xavfsizligidan juda ham ko'p xavotir olyapti. Aynan bu javobimiz to'g'ri edi. D javob to'g'ri bo'ladi. 21-chi testimizga o'tib beramiz. Parchaga ko'ra what is Aisha planning to do during the summer? Ya'ni Aisha nimani reja qilyapti aynan yozda, yoz vaqtida. Tepada ko'rib o'tdik, men sen bilan, ya'ni dengiz bo'yida velosiped haydashni reja qilyapman degan joyida. Demak, to'g'ri javobimiz aynan B javob bo'ladi. Ya'ni she is going to have a ride with her friend. Ya'ni velosiped haydashni rejalashtirayotgan edi. 22-chi testimizga o'tib beramiz. All of the following statements are true. Ya'ni hamma jumla to'g'ri ekan, bittasidan tashqari. Demak, biz hozir xato hukmini topishimiz kerak. Ada Aisha xohlar ekan Malikadan, ya'ni velosipeddan yomon yiqilishni xohlar ekan. Yo'q, bu xato. Biz xatosini topishimiz kerak edi. Aynan mana shu javobimiz xato bo'ladi. Bida Aisha Malikani deyapti, velosiped haydashidan xavotirda ekan, to'g'ri. Chunki tepada juda ham ko'p aytib o'tdi. Demak, har doim kaska kiyib yur deb, bu degani uni undan xavotir olayotgani. Sida Aisha gave Malika some advice about riding safely. Ya'ni velosipedni qanaqa qilib xavfsiz haydash kerakligi haqida ba'zi maslahatlar berdi. Haqiqatan maslahatlar berdi. Aynan kaska kiyib yur deb. Dada Malika sent a letter with her picture to her friend. Ya'ni Malika xat yubordi, ya'ni rasmda uni do'stiga, ya'ni rasm shaklida. Demak, bu ham to'g'ri edi. Tepada aynan uni velosiped haydayotganligi rasmga tushirilgan edi. Bitta to'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. Endi keyingi tekstimizga o'tib beramiz. Demak, avval o'qib tarjima qilib, keyin savollarni bir-biriga ko'rib chiqamiz. A computer company has a special person who answers all the questions that are sent to him. Ya'ni har bitta kompyuter kompaniyasida o'zining maxsus insoni bo'lar ekan, hamma savollarga javob beradigan, ya'ni unga qanaqa savol berilsa, unga javob beradigan o'zining maxsus insoni bo'lar ekan. The person is a 63 year old man. He's known for always finding the right answers. Ya'ni 63 yoshli inson. U tanilgan ekan har doim to'g'ri javoblarni topishga. On the internet, internetda more people are finding out about this smart man. Ya'ni internetda juda ham ko'plab insonlar bu inson haqida, demak, bilishayotgan ekan. He is a computer expert. U kompyuter mutaxassisi ekan. He has silver hair and is gentle. Ya'ni uni kumush sochi bor ekan va u juda ham xulqli, muloyim ekan. He feels that his age helps him with his job. Ya'ni u his qiladiki, uni aynan yoshi unga kasb tanlashda juda ham qo'l kelgan ekan, yordam berar ekan. He remembers a lot of things people ask about. U juda ham ko'p narsalarni eslar ekan, odamlar undan so'rasa, juda ham ko'plab narsalarni esga olar ekan. He says that uni aytishi bo'yicha every day is different. Har kuni bu turli xil. So he's never bored. Shuning uchun hech qachon zerikmas ekan. He will answer any questions that he can. Ya'ni u qo'lidan kelgan barcha xohlagan savollarga javob bera olar ekan. The questions he gets are very different each day. Ya'ni unga berilayotgan savollar har kuni turli xil ekan. Other companies do not have a position for people to answer questions. Ya'ni boshqa kompaniyalarda aynan bunaqa savollarga javob beradigan, aynan bunaqa bo'sh ish o'rni yo'q ekan.
It is important for companies to have a person who will answer any questions as it keeps the customer happy. Ya'ni bu juda muhim ekan har bir kompaniya uchun, ya'ni hamma savollarga javob beradigan insoni bo'lishi, chunki aynan bu narsa mijozlarni juda ham kayfiyatini saqlab qolishga yordam berar ekan. Happy customers, ya'ni baxtli mijozlar har doim deyapti, o'zlarini deyapti. Juda ham bir mamnundek o'zlarini his qilar ekan. Tekstni o'qib tarjima qilib oldik, endi savollarni ko'rib chiqamiz. According to the passage, what helps the old man with his job? Ya'ni nima uni har doim ishiga yordam beradi? Tepada ko'rib o'tdik, aynan u his qilar ekanki, uni yoshi. Demak, B javob to'g'ri bo'ladi. Uni yoshi unga har doim aynan kasb bilan yordam berar ekan. 24-chi testimizga o'tib beramiz. According to the passage, what kind of man is this old man? Ya'ni bu qanday inson edi hayotda? Demak, biz ko'rdik, u hamma savollarga javob beradigan, demak, hammani savollarga javob beradigan muloyim inson edi. Demak, u aqlli inson edi. Demak, to'g'ri javob C javob bo'ladi, smart. A rude, qo'pol, ugly, xunuk, lazy, dangasa. Demak, to'g'ri javob C bo'ladi. 25-chi testimizga e'tibor beramiz. Parchaga ko'ra, what does the old man do in the company? Ya'ni kompaniyada bu inson nima ish qilardi, deyapti. Aynan u kompyuter mutaxassisi edi. Demak, expert bilan specialist so'zi, demak, bir-biri bilan parafraza qilinyapti, sinonim. Demak, specialist mutaxassis, expert bu expert mutaxassis degan. To'g'ri javob D bo'ladi, u kompyuter mutaxassisi. 26-chi testga yetib beramiz. Nima uchun boshqa kompaniyalar uchun deyapti, savollarga javob beradigan inson bo'lishi muhim ekan. Chunki aynan bu narsa mijozlarni juda ham mamnun qilar ekan. To'g'ri javob D javob bo'ladi. Aynan please so'zi happy so'zi bilan parafraza qilinyapti. To'g'ri javob D javob bo'ladi. Keyingi tekstimiz, oxirgi tekstimiz tahlilini qilib o'tamiz. The man was just starting to climb down into the canyon when he put his hand on a rock and it was shaky. Ya'ni bir inson canyon bo'ylab unga tirmashib chiqayotganini boshlagan ekan, aynan u qo'lini deyapti, qoyaga qo'ygan paytda va shu payt bu juda ham dahshatli edi. Chunki u he has lost his balance for a second and slipped down to the bottom of canyon. Ya'ni u muvozanatni yo'qotdi va aynan qoyaning tagiga tushib ketdi deyapti. Ya'ni siljib tushib ketibdi. The rock came down after him and landed on his arm. Ya'ni aynan tosh bo'lagi qoyasi u yiqilgandan keyin uni ustiga tushibdi va uni qo'lini bosib qolibdi. He knew that shouting for help would be in vain. Ya'ni u bilardiki, yordam deb baqirish bu behuda edi, safsata edi, foydasi yo'q edi. Unfortunately, he had no mobile phone and he had not told anyone where he was going. Afsuski, uni telefon raqami ham yo'q edi va u hech kimga qayerga ketayotganligini ham ayta olmasdi. All he had was 350 gram of water, two sandwiches and a small knife. Ya'ni u unda bor bo'lgan yolg'iz narsa bu 350 gram suv, ikkita sandwich va bitta kichkina pichoq edi. It didn't take him too long to realize that he wouldn't be able to pull himself free or move the rock which weighed 360 kilograms. Ya'ni juda ham ko'p vaqt olmagan ekan aynan anglashga, ya'ni aynan u o'zini juda ham erkin tortib olishini bu juda ham ko'p vaqt ketmayapti, ya'ni o'zini qo'lini toshdan, ya'ni qoyadan chiqarib olishga. Ya'ni aynan o'sha qoya, demak, 350 gram ekan. His only chance of survival would be to do something almost impossible. Ya'ni uni yagona imkoniyati, ya'ni tirik qolish bu aqlga sig'mas edi, chunki u majbur bo'lib qolish mumkin bo'lgan, chunki u qo'lini kesishga majbur bo'lib qolgan. But his tiny knife couldn't cut through the bone. Biroq uning kichkina pichog'i uni suyagini sindira olmabdi, ya'ni kesa olmabdi. The nightmare continued for 5 days as he tried to keep his spirits up. Ya'ni 2 kun tushsiz o'tgan 2 kun 5 kunlab davom etibdi, tushsiz o'tgan kunlar 5 kun davom etibdi. Aynan chunki bu narsa uni umidini yo'qotmaslik uchun ekan. But by the 5th day the situation was clearly hopeless. Biroq aynan 5 kungacha vaziyat umuman umidsizdek ko'ringan ekan. His arm was worsening, uning qo'li yomonlashib ketibdi va u bilar ekanki, aynan u qo'lini kesmasa, demak, u tezda o'lishi mumkinligini. Tekstni o'qib tarjima qilib oldik. Endi savollarni bir-biriga ko'rib chiqamiz. It is clear from the passage that aynan tekstdan mana shu narsa aniq ekanki, demak, biz tekstdan faktni topishimiz kerak. The man's arm turned blue with cold. Ya'ni insonning qo'li ko'k rangga kirib qolar ekan. Yo'q. The man's arm was broken in a football game. Ya'ni futbol o'yinida odamning qo'li sinibdi. Aynan futbol o'yini haqida tepada gap ketmadi. So the man's arm was stuck under the rock. Ya'ni insonning qo'li aynan uni
qoyani tosh bo'lagi bosib qoldi. Demek bu javob to'g'ri. Demek C variantimiz to'g'ri bo'ladi çünkü fakt bu. D variantimizda the man's arm was getting strong, ya'ni insonning qo'li kuchayib ketyapti. Aynan uning qo'li kuchsizlanib, ya'ni yomonlashib ketayotgan edi. Demek bu ham xato. To'g'ri javob C javob bo'ladi. 28-chi testimizga o'tib beramiz. Demak, in vain so'ziga eng yaqin ma'noni bildirishi mumkin bo'lgan mana shu 4 ta so'zdan biri to'g'ri bo'lishi kerak. Demak, ada powerful qudratli, correct to'g'ri, beautiful chiroyli, useless foydasiz. In vain bu behudaga foydasiz degani, aynan useless foydasiz. Demak, sinonim sifatida olinadi, to'g'ri javobdi. 29-chi testimizga o'tib beramiz. What was the only chance of survival? Ya'ni tirik qolishda yagona chorasi, ya'ni yagona shansi nima deydi? Aynan qo'lini kesish. Bu to'g'ri javob D da keltirilgan, ya'ni aynan qo'lini kesish edi. 30-chi testimizga o'tib beramiz. Nima uchun aynan muallif mana bu so'zni ishlatgan deyilyapti? To keep his spirits up. Tepada aytib o'tdi, aynan u 5 kungacha o'zini chalqitgan, chunki u umidni yo'qotmaslik uchun. Aynan umidni yo'qotmaslik degani, demak A javobni keltirilgan. B da aytayapti, yetarlicha suv ichish uchun, yo'q, pulni yo'qotish uchun, yo'q, yo'lni yo'qotish uchun bu variantlar ham keltirilmagan. Aynan umidni yo'qotmaslik uchun edi. To'g'ri javob A bo'ladi. Xo'p, hurmatli abituriyentlar, mana sizlarga yordam berish maqsadida biz Davlat test markazi tomonidan taqdim etilgan DTM testlarini tahlilini ko'rib o'tdik. Savollar va takliflar bo'lsa, kommentariya qismida qoldiramiz. Bu testlarimiz bu yilgi kirish imtihonlariga tushish ehtimoli katta. Sizlar bilan Registon o'quv markazi filialining sinf o'qituvchisi To'raxonim Jamshid bo'ldi.